Qachondir har qanday texnika, har qanday transport vositasi buzilib, to'xtab qolishi mumkin. Ana o'sha vaqtda haydovchi zudlik bilan avariya yorug'lik ishoralarini yoqishi, agar ular ishlamasa, avariya sababli majburiy to'xtaganlik haqida ogohlantiruvchi belgini o'rnatishi zarur. Mazkur belgi yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda, to'xtash mumkin bo'lmagan joylarda hamda ko'rinish cheklangan joylarda majburiy to'xtalganda atrofdagi boshqa haydovchilarni ogohlantirish maqsadida o'rnatilishi zarur. 1 2 3 4 5 Taxminan 5 metr masofada o'rnatilgan ushbu belgi oldinda majburiy to'xtagan yoki buzilib qolgan transport vositasi borligi haqida atrofdagi boshqa haydovchilarni deyarli ogohlantirmayapti. Sababi ushbu belgi qoidalarda belgilangan tartibda, ya'ni masofada o'rnatilmagan. Yo'l harakati qoidalariga ko'ra mazkur ogohlantiruvchi belgining o'rnatilgan masofasi majburiy to'xtagan transport vositasidan aholi yashash punktlarida 15 metrdan, aholi yashash punktlaridan tashqarida esa 30 metrdan kam bo'lmasligi kerak. Ogohlantiruvchi belgi aholi yashash punktlarida va ulardan tashqarida turli masofada o'rnatilishining sababi transport vositalarining tezligi bilan bog'liq. Ya'ni aholi yashash punktida harakatlanayotgan haydovchi belgini ko'rgandan so'ng 15 metr masofada, aholi yashash punktidan tashqarida harakatlanayotgan haydovchi belgini ko'rgandan so'ng 30 metr masofada xavfsizlik choralarini ko'rishga ulguradi. Yo'lda majburiy to'xtagan haydovchi ushbu ogohlantiruvchi belgini yo'l harakati qoidalarida belgilangandan kam masofada o'rnatadigan bo'lsa, atrofdagi boshqa haydovchilar transport vositasini to'xtata olmasa yoki xavfsizlik choralarini ko'rishga ulgurmasdan yo'l transport hodisasi sodir bo'ladigan bo'lsa, ushbu belgini o'rnatishda yo'l harakati qoidalarini buzgan haydovchi ham sud jarayonlariga jalb etilib, tegishli choralar ko'rilishi mumkin. Barcha haydovchilardan yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlarini, majburiy to'xtagan vaqtlarda esa atrofda xavfsizlikni ta'minlaydigan barcha choralarni to'liq ko'rishlarini so'rab qolamiz.